Inson zoti g'oyib bo'lgan kimsasiz shaharni tasavvur qiling. Atrof to'la osmono'par binolar, hashamatli villalar, savdo markazi, kafelar, tekis asfalt yotqizilgan ko'chalar, bekatlar, xiyobonlar, dengiz, plyaj, lekin birortasida tirik jon ko'rinmaydi. Bu triller film uchun yaratilgan dekoratsiya emas, balki insonlar tomonidan qurilgan 100 milliard dollarlik xato. Bu Forest City. Odamlar! Videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Chunki mana shu oddiygina harakat orqali qilayotgan mehnatimizni qo'llab-quvvatlab turishingiz mumkin. Chiptalarni doim aviasales.uz ilovasidan olishimni hammanglar menimcha juda ham yaxshi bilasizlar. Lekin yana bir marta eslatib qo'ymoqchiman, agar siz sayohat qilmoqchi bo'lsangiz va chiptalarni qatdan olishni bilmayotgan bo'lsangiz, shunchaki ilovaga kirasiz, sanalarni va manzilni tanlaysiz. Ilova bo'lsa sizga eng arzon avia chiptalarni topib beradi va menga yoqadigan tarafi narxlar dinamikasi bilan tanishtiradi. Ya'ni siz qaysi yo'nalish bo'yicha, qaysi paytda narxlar arzon yoki qimmatligini doim bilib turishingiz mumkin. Aviasales.uz sayohat qilish vaqti keldi. Juda ham hayajondaman, chunki bugun hayotimdagi eng noodatiy, eng vahimali joylardan biriga ketyapman. Forest City deb nomlangan arvoh shahar, ya'ni kimsasiz shaharda 48 soat yashab ko'rmoqchiman. Nimaga? Chunki bu shaharga savollarim juda ham ko'p. Qanaqasiga 100 milliard dollar tikib 1 million inson uchun joy qurilgan, shahar qurilgan butun boshli, lekin uni 1% dagina odam yashaydi. O'tiga insonlar qanaqa, o'tiga atmosfera qanaqa? Xullas, bu shaharni o'zim uchun kashf etmoqchiman. Kvartiraga joylashishim kerak, lekin binoning ichida hech kim yo'q. Kaltda ham o'zim bo'lishimiz kerak hozir. Bu Forest City, sayyoramizdagi eng yirik va qimmat arvoh shaharlardan. U shundoqqina Malayziya va Singapur chegarasini Malayziya hududidagi sun'iy orolchada joylashgan. Nega sun'iy? Chunki u ham xuddi Dubaydagi Palm Jumeiraga o'xshab, suv ustiga tuproq tashab, noldan qurilgan. Forest Cityni Singapur bilan bor yo'g'i 3-4 kilometr masofa ajratib turishi bu shunchaki tasodif emas, balki puxta o'ylangan strategik reja edi va bunga o'zingiz sal turib amin bo'lasiz. O'zimni maksimal darajada g'alati his qilyapman, chunki butun boshli mehmonxonada bitta katta binoda bir o'zim yashayotgandek xuddi. Ora-orada xizmatchilar, qorovullar chiqib qolmasa, hech kim yo'q. Binoning 31-qavatida basseyn bor ekan, hozir ko'ramiz. Basseynda tom ma'noda hech kim yo'q. Bir dona odam yo'q. Soat 1:51 minut o'tdi. Ya'ni qoq peshin cho'miladigan payt. Lekin hech kim yo'q. Bilasizlarmi, o'zi doim hech kim yo'q basseynda cho'milib ko'rishni orzu qilardim. Balki o'sha vaqt kelgandir. Yeah! Woo!
Eng qizig'ini aytaymi? Shundoqqina orqamda mana ko'rib turibsizlar, mana ham joy. Bu yoq Singapur. Va bu mavzuga sal turib yana qaytamiz. Odam yo'q bo'lsa ham g'alati ekan. Nima qilishingizni bilmaysiz. Eng qizig'i, basseyn ancha yaxshi ahvolda. Mana bunaqa akalarimiz doim qarab, atroflarini yig'ishtirib, yaxshi holatda saqlashadi. Lekin hech kim yo'q. Bu menimcha dunyodagi eng yaxshi holatdagi eng bo'sh basseyn. Binoni boshqa qismlari ham xuddi shu ahvolda. Meeting room deysizmi? Sport zal. Hammasida qo'rqitadigan darajadagi tinchlik hukm suradi. Lekin bilasizlarmi, daraxtlar juda ham ko'p ekan. Introvert uchun bu haqiqiy jannat. Eng qizig'i, bu yerda mol bor ekan, savdo markazi. Lekin mana savdo markazi. Juda ham ko'p do'konlar shunchaki yopiq, bunisi bo'lsa menimcha hech qachon ochilmagan o'zi. Bilasizlarmi, o'zi odam yo'q joyda bemalol maza qilib baland ovozda gapirgisi keladi. Bo'tligi tinchlik bo'lsa, sizni yutib yuboradigan darajada tinchlik va siz baland ovozda emas, iloji boricha pastroq ovozda gapirgisi keladi. Vaholanki hamma yoq tinch. Hello, assalomu alaykum. 100 plus. Kafecha kirdim, suv olgani va mana. Odam deyarli yo'q bo'lsa ham suratga olish oson bo'lmadi. Chunki mana bunaqa oq qizil formadagi xavfsizlik xodimlari mana deyarli hech qayerda tinch qo'yishmadi. Oq qizil forma kiygan okalar mana ko'zligini uzishmayapti mana shu. Olib bu yerda kamera bilan shtativda syomka qilish mumkin emas. Yo'q, hop deb ketsam, orqamdan qarab, tomosha qilib, bu eskalator ham ishlamayotgan ekan. Piyoda chiqaman tepaga. Biz ko'ramiz nima bor u yerda. How many customers per day? Like 18, 1.8. 1.8. The Last of Us o'yinini dekoratsiyalariga o'xshaydi. Real hayotda mavjud joyga emas. Shunaqa ham kimsasiz, fayzsiz plyaj bo'ladimi? Ey. Odamlar! Qanisizlar? Cho'milayk! Mana men o'zimga sherik topib oldim. Bobik. Shezlonglarni men bo'lib turganimni tushunmadim. O'tga qarab o'tirish uchunmi? Parkovkalarda mashina ko'p, lekin ko'p mashinalar turib qolgan mashinalarga e'tibor beringlar.
ancha zanglab qolganda. Ha. Tutqichlarni qarasanglar, shunaqa balonlari ancha susaygan. Umuman anchadan beri haydalmaydigan mashinaga o'xshayapti. Yoki mana bu tarafda ham xuddi shunaqa mashina bor ekan. Mana orqalari ancha eskirganda. Mana bu hattoki metalli original rangi ko'rinib qolibdi. Mashina qizil bo'lganmi deyman hozir. Mashina anchadan beri turganiga isbot. Balonlar absolut pusaygan va oldidan hattoki yashillik o'sishni boshlagan. Chumolda ham yuribdi. Mana bu mashina menimcha oxirgi marta 1-2 yil oldin yurgan. Forest Cityda yuzlab mana shunaqa tashab ketilgan mashinalarni ko'rishingiz mumkin va bu joy qaysidir ma'noda avtomobillar qabristoniga aylangan. Ko'plab avtomobillarga bir necha marta transport vositasini bu joydan olish bo'yicha mana bunaqa ogohlantirish xatlari tashab ketilgan, lekin foydasiz. Mashinalar bu yerda go'yoki abadiy qolgandek. Shu oq qizil formali okalar lekin rasa ezishdi odam. Qayerga borsam qarab turishadi. Qani nima qilyapti, qanaqa qilyapti. E'tibor beringlar, juda ham kam xonadonlarda chiroq yoqib 10% ham chiqmas ekan. Menimcha umumiy binolarni olib qaraganda qancha uzoqqa ketgani sari shuncha kamayib, mana oxirgi binoda umuman to'liq o'chgan. $700 ming inson uchun qurilgan shahar tunda samodan ko'rinadigan darajada yorug' bo'lishi kerak aslida. Lekin Forest City kechasi nomiga miltirab turadi xolos. Ba'zi uylarda shunchaki navbatchi chiroqlar yoqib qo'yilgan. Mana bu bo'lsa shahardagi eng baland Carnelian Tower binosi. E'tibor bering, asosan fasad chiroqlar yoqilgan. Lekin uzoqdan xuddi ko'plab xonadonlarda insonlar yashayotgandek illyuziya paydo bo'ladi. Aslida bo'lsa 4-5 ta xonadonda chiroq bor xolos. Assalomu alaykum brother. Va alaykum assalom. Bitta kimdir diskoteka qo'yapti. Hello brother. What's up, bro? How are you doing? Yeah, good. You guys chilling, right? Yeah, chilling. Have a good one. Devishga homila chill qilishayotgan ekan, bu yerda xalaqit berib qo'ydim. Mana bu yerda qanaqadir beach bar bor ekan. Mana bu devorga katta qilib kino qo'yib qo'yishgan proyektorda. G'oya bo'yicha mana bu yerda o'tirib ko'rilish kerak bo'lgan. Lekin hozircha hech kim yo'q. Odamlar yo'q emas, odamlar bor. Lekin tushunarsiz. Deyarli million ta odam yashashi uchun mo'ljallangan joyda taxminan endi meni hissiyotim bo'yicha maksimum 2000 ta odam yashaydigandek tuyulyapti menga. Shuncha aylanib tushunarli ovqatlanadigan joy ham topolmadim. Lekin bizda sabr bor, demak biz dunyoni hech qaysi nuqtasida och qolmaymiz. Hadi chiqib ketdi. Ana endi eng asosiy savol. Nega o'zi bu shahar qurilgan?
nega aynan bu yerda va kimlar uchun? Forest City qurilishi xitoylik developer Country Garden tomonidan 2014-yilda boshlangan. Aslida bu sun'iy oroldagi shaharcha xitoyliklar uchun tropiklardagi jannat bo'lishi rejalashtirilgan edi. Ya'ni g'oyaga ko'ra, millionga yaqin xitoylik bu yerdan uy sotib olib, ko'chib kelish kerak edi. Lekin nega aynan xitoyliklar va nega aynan Malayziyada? Buning sababi juda ham oddiy. Gap shundaki, Pekin, Shenzhen, Shanxay, Guangzhou va Gonkong shaharlarida ko'chmas mulk narxlari yildan-yilga kosmosga chiqib ketyapti. Gonkong umuman dunyodagi ko'chmas mulk va yer eng qimmat hisoblanadigan shahar. Tasavvur qiling, dunyodagi 1 kvadrat metr $20,000 oshishi mumkin. Ya'ni bir dona krivosh mashinasi sig'adigan maydon uchun 2 pochka ko'kat. Undan tashqari shundoqqina orqamda dunyodagi eng rivojlangan davlatlardan biri Singapur. Mana oradagi masofa taxminan 3 kilometr ko'rishingiz mumkin. Aynan shuning uchun Forest City joylashuvi juda ham muhim strategik ahamiyatga ega. Chunki unda yashaydigan insonlar Singapurda ishlab, Malayziyada yashashi mumkin. Ya'ni eng rivojlangan davlatlarning birida mo'maygina pul topib, anchagina arzon hisoblangan davlatda sarflashi. Bu xuddi Amerikan oyligini olib, O'zbekistonda ishlatishdek gap. Har kuni 300 mingdan 450 mingga yaqin malayziyalik Singapurga borib ishlab, kechqurun yana Malayziyaga qaytadi, chunki Singapurdagi ijara narxlari shunchaki kosmos. Bunda o'ylab qarasa, bu haqiqiy cheat code. Singapurda $3-4 ming ijara to'lanadigan 50-60 kvadrat metrlik kvartirani siz Forest City'dan $300-400 ga topishingiz mumkin. Xuddi tunislik Ziyodga o'xshab. Bu yerda studiya kvartirani ijaraga olganman va oyiga $400 to'layman. Ya'ni xitoylik quruvchi o'zingizlar yashamasanglar, mana shuncha malayziyalik har kuni Singapurga qatnaydi. Ularga berib qo'yasizlar ijaraga deb turib, loyihani jozibadorligini oshirgan. Lekin nega shuncha afzalliklarga ega bo'lgan? 700 mingdan 1 milliongacha inson uchun mo'ljallangan Forest City arvoh shaharga aylangan. Forest City'ni arvoh shaharga aylanishiga eng asosiy sababchi mana bu inson, Xitoy prezidenti Si Szinpin. Chunki boya aytib o'tganimdek, bu shahar aslida xitoyliklar uchun qurilgan edi. Lekin 2017-yilda Xitoy hukumatı valyuta xarid qilish bo'yicha yangi qonun joriy qiladi. Xitoyliklar yiliga $50,000 dan ortiq valyuta sotib olishiga taqiq qo'yiladi. Eng qizig'i, $50,000 xarid qilgan taqdirda ham uni xorijda turar joy sotib olish uchun ishlatish mumkin emasdi. Ya'ni xitoylik odam bankka borib valyuta almashtirayotganda har safar bu pullarni xorijda turar joy olish uchun ishlatmayman deb turib, o'sha maxsus joyga galochkani qo'yadi. Hattoki $100 almashtirsa ham, $50 almashtirsa ham farqi yo'q. Lekin nimaga Xitoy bunaqa taqiq qo'ygan? G'oya juda ham oddiy edi. Shunchaki xitoyliklar pulni Xitoy ichida ushlab qolishmoqchi bo'lgan. Ya'ni nech pulga uy xarid qilsang ham Xitoyda xarid qil. Ya'ni Xitoy iqtisodiyotiga investitsiya kirg'iz. Boshqa joyga tashqariga chiqib ketib qolmasin. Va tushunib turganinglardek, bu Forest City'ga berilgan birinchi eng qaqshatqich zarba edi. Ikkinchi zarbani mana bu inson bergan. O'sha paytdagi Malayziya bosh vaziri Mahathir Mohamad. U xorijiy investorlarga Forest City'da yashash uchun viza olish talablarini deyarli imkonsiz qilib qo'yadi. Albatta, xorijiy fuqaro deyilganda bu yerda xitoyliklar nazarda tutilgan. Nimaga deysizmi? Chunki Mahathir fikricha, agar Johor shtatiga birdaniga millionga yaqin xitoylik kelib joylashsa, ularning siyosiy kuchi ko'payib, yillar o'tib butun boshli shtat xitoyliklar qo'liga o'tib ketishi mumkin. Ya'ni u Forest City'ni Malayziya ichidagi Xitoy anklavi bo'lib qolishidan juda ham xavotirlangan. 20-yilda yuz bergan koronavirus pandemiyasi bo'lsa, o'zi shundoq ham ayanchli ahvoldagi Forest City loyihasi qabriga tosh qo'yadi. Hozir ko'rib turganingizdek binolar deyarli bo'm-bo'sh. Sotilganlarda ham deyarli hech kim yashamaydi. Lekin bu surrealistik kimsasiz shaharda bitta joy borki, o'tda hayot 24/7 qaynab turadi. Men uchun bu topilma ochiqni aytsam, haqiqiy shok bo'ldi. Orqamda Forest City'dagi yagona 5 yulduzli mehmonxona va aslida men ham Forest City'ga kelib, aynan mana shu mehmonxonada qolmoqchi edim, chunki o'zingizlar o'ylaylar, arvoh shaharda aslida qanaqa mehmonxona bo'lishidan qat'iy nazar suv tekin bo'lishi kerak, to'g'rimi? Lekin men saytga kirib qarab olmay, mehmonxonani to'liq sold out. Bitta ham bo'sh xona yo'q. Mana hozir ham ko'rishingiz mumkin. Mana rasmiy sayti may to'liq book qilingan. Mayda bitta ham joy yo'q. Qaranglar, iyunni ko'ramiz. Mana marhamat, iyunda ham hech qanaqa joy yo'q. Mana iyul ochiladi hozir. Iyulda ham hech qanaqa joy yo'q. Xullas, qaysi oyga qarashinglardan qat'iy nazar joy yo'q. Qanaqasiga? Bu mehmonxona Forest City'dagi haqiqiy anomaliya. Kimsasiz shahardagi hayot qaynab turadigan joy. Qaranglar, unga qanchalik yaqinlashganim sari shuncha odamlar ko'payib boryapti. Lekin eng qizig'i uni ichida boshlanadi.
Mana qaranglar. Qayerda shuncha odam paydo bo'lib qoldi o'rtasida. Kimsasiz shahardan bir deganda katta megapolisdagi qanaqadir kafega kirib qolgandek his qilaman o'zimni. Orqamda odamlar ko'pligini ko'ryapsizlar. Hammani qo'lida telefon, laptop, iPad nimadirlar haqida gaplashyapti, ishlab o'tirishibdi, qanaqadir muhim mavzularni muhokama qilishyapti. Xullas bunaqa vibe oxirgi marta Kaliforniyani San-Fransisko shahrida ko'rgan edim. Keyin bilsam, hammasiga mana bu inson sababchi ekan. Tanishing, bu Balaji Shrinivasan. U Amerikaning eng yirik kripto birjasi Coinbase sobiq rahbari, Kremniy vodiysidagi nufuzli venture fondlardan biri Andreessen Horowitz hamkori, Stanford universiteti bitiruvchisi, naq 4 ta diplomi bor. Hatto Stanford o'zida ba'zi muddat leksiyalar o'tgan. Xullas mana shu inson hozirgi kunda Forest City'dagi orqamdagi Marina 5 yulduzli otelni butun dunyodan keladigan IT'chilar uchun katta kampusga aylantirgan. Syomka qilib yurdim. Tojikistonlik akamni ko'rib qoldim. Siz nima aka? Komron aka. Nima bo'pti? Men to'g'risini tashqarida hozir syomka qildim. Deyarli hech kim yo'q. Bitta mana shu mehmonxonaga kiryapman. Xuddi qanaqadir ana Kremniy vodiysiga chiqib qolgandek bo'laman deb. Bu network school Balaji degan Coinbase CTO'si buni quryapti. Butun dunyodan odamlar kelib, o'sha yerda o'zini proyektini rivojlantiradi. Bu такой alternativ Silicon Valley San Francisco. Xullas tushunishim bo'yicha bu mehmonxonaga dunyoni istalgan nuqtasidan onlayn ishlay oladigan insonlar yig'ilgan. Kimdir IT mutaxassis, kimdir o'z startap ustida ishlayapti, kimdirlar biznes yoki loyihalarni mana shu mehmonxonadan turib yurg'izishyapti. Nega aynan bu yerda deysizmi? Bunga ikkita asosiy sabab bor. Birinchisi albatta narx. Bu 5 yulduzli mehmonxonada bir oy qolish umumiy $1,500 ga aylanadi va buning ichiga plyaj, dengiz, Wi-Fi, sport zal va basseyn kabi qulayliklardan tashqari 3 mahal yuqori oqsilli taomlar ham kirar ekan. Ya'ni boshqa hech qanaqa xarajatlar yo'q. Ikkinchisi albatta network, ya'ni qiziqarli insonlar bilan tanishish imkoniyati. Chunki ko'rib turibsizlar, mehmonxonada faqat mana shunaqa qiziqarli loyihalar ustida ishlayotgan yoshlar yig'ilgan. Ular birga dam olishadi, sport bilan shug'ullanishadi, kontent qilishadi, suhbatlashadi va albatta ishlashadi. Bu yerda odamlar umumiy qiziqishlar atrofida birlashgan. Biz birga bilim olamiz, pul topamiz va o'z tanamiz ustida ishlaymiz. Ya'ni birgalikda sport zaliga chiqamiz, ma'ruzalarda qatnashamiz. Misol uchun, men sun'iy intellekt bo'yicha juda ko'plab ma'ruzalarda ishtirok etdim va yana bu yerda men maza qilib muntazam ravishda ovqatlanyapman. Demak, bu yerda Kamron akamga o'xshagan har xil odamlar dunyoni har xil nuqtalaridan kelib, mana shu yerda shunchaki network qilishadi, ya'ni suhbatlashishadi, fikr almashishadi va o'zligini loyihalik bilan o'zligi shug'ullanib yurishar ekan. Va bu yerga kelishligining eng asosiy sababi shu narxi juda ham zo'r, odam kam, ya'ni environment sizlarga maksimal darajada qulay IT'chilar uchun. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Qaranglar, hamma yo IT, hamma yo IT'chilar. O'zi bulan dastidan tinchlik bormi? Dunyodagi eng kimsasiz shahari ham kim? IT'chilar egallab olgan. Maza bo'lib qopti-da, o'zi aytay, o'tirgan joyingdan turib ishlayver ekansan. Dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishidan qat'iy nazar o'zingga xon, o'zingga dek aytgancha. Sizlar ham IT yo'nalishini o'rganmoqchi bo'lsanglar, Najot ta'lim eng optimal yechim bo'lishi mumkin. Reklamani lekin zo'r bo'ldi, taomlaydi. 8 yildan beri O'zbekiston bozorida muvaffaqiyatli faoliyat yuritib kelayotgan bu maskan shu paytgacha minglab o'quvchilarga hayotidagi o'z yo'lini topishga yordam bergan. Najot ta'limi Toshkent shahrida 3 ta va undan tashqari Farg'ona, Samarqand va Xorazm viloyatlarida bittadan filiallari bor. Undan tashqari Najot ta'limi kombinator deb nomlangan startap inkubatsion loyihaligi bor, ya'ni startaplarni ham qo'llab-quvvatlashadi. Xullas, agar siz IT yo'nalishini tanlagan bo'lsangiz, ta'limni bugundan boshlang. Chunki Najot ta'limda. Ta'lim bo'lsa, Najot ta'limda. Malayziya hukumati Forest City'ga o'xshagan arvoh shahar hech kimga kerak emasligini tushunib, u faqatgina iqtisodiyotni orqaga tortadigan faktorligini bilib, hozir bu joyga qayta tiriltirishga harakat qilishyapti. Shuning uchun ham Forest City'ni maxsus moliyaviy zona deb e'lon qilishgan. Misol uchun, agar siz kelib turar joy olmoqchi bo'lsangiz, qanaqadir lgotalar bor
yoki kompaniya ochmoqchi bo'lsangiz, qaysidir soliqlardan ozod qilinasiz yoki kamroq to'laysiz. Ya'ni bu orqali butun dunyodan iqtidorli insonlarni, mana shu joyni rivojlantirib beradigan kompaniyalarni jalb qilishmoqchi. Lekin bilmadim. Qanchalik bu narsani uddasidan chiqishyapti, qanchalik bu narsani uddasidan chiqishadi. Chunki hozircha Forest City baribir arvoh shahar. Mana 48 soat deyarli o'z nihoyasiga yetdi. Va bilasizlarmi, bu yerda olgan eng asosiy xulosam, shahar bu faqat beton, shisha va asfalt degani emas ekan. Shahar bu insonlar, ularni shovqini, bolachalarning kulgusi, hattoki tirbandliklar. 1 trillion dollarga shahar qurmaysizmi? Agar unda odam yashamasa, foydasi yo'q ekan. Bilasizlar, men orqamdagi shaharni insoniyat kibriga atalgan monument degan bo'lardim. Chunki faqatgina inson sun'iy orollar ustida jannat qurgisi keladi. Taqdir hazilni qarangki, Forest City deb nomlangan shahar asta-asta haqiqiy forest, ya'ni o'rmonga aylanyapti. Tabiatda o'ziga asta-sekin qaytyapti. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Biz uchun bu juda ham muhim. Izohlarda o'zingizni konstruktiv fikrlaringizni yozib qoldiring. Dunyo qarashingiz kengayishda davom etib, biz yashab turgan yer sayyorasi qanchalik ko'p qirrali ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, keyingi videolarni o'tkazib yubormang. Kanalga obuna bo'ling.